Endi mana shu shurpovor mutlaqo tekinga sizniki bo'lib qoladi. Ko'rib turgan magnat firmani 48 vatli batareykalar bilan ikkitadan jihozlangan, undan tashqari ichida zaryadniklari, undan tashqari dokumenti hamda juda ham chiroyli qilib ishlangan keyslari bilan agroservis do'konlarida mutlaqo tekinga akalar tarqatilmoqda. Sifatlari juda ham zo'r, qo'ldan kelgancha yaxshirog'ini qo'yishga harakat qilganmiz. Tevazida urvinlari, yonida atverkalari hamda skorslari bilan jihozlangan yangi ishlamagan shurpovorlar mutlaqo tekin narxda tarqatilmoqda. Faqatgina hozirroq shu videoga bitta like tugmasini bosib, kommentariyaga kirib, hozirroq omad deb yozib qo'yadigan bo'lsangiz, agroservis do'koniga kelganingizda bitta mana shunaqa shurpovor sizga mutlaqo tekinga olib ketish imkoniyatini beramiz. Undan tashqari ko'pchilik so'raydi, ukam 7 oz kuchli metabologlaringni faralilaridan deganlar uchun farali metabologlarimiz, undan tashqari katta mashina balonliklaridan deganlar uchun katta mashina balonliklaridan yetib kelgan e'tibor beringlar. Undan tashqari original TEHA firmalarining metabologlaridan deganlar uchun TEHA firmamiz 7 oz kuchli original modellaridan, undan tashqari 7 oz kuchli metabologda arzonroq variantini so'raganlar uchun akalar e'tibor beringlar. Rato Tiller firmani akalar 7 oz kuchli metabologi atrofda hali ham mana shu metabolog 3 million 400 000 3 million 500 000 so'm sotilayotgan bir paytda mana shu metabologni bizning do'konimizdan 3 million 100 000 so'mga xarid qilasiz va undan tashqari ichiga mana shunaqa 300 000 350 000 sotiladigan shurpovor bitta qo'shib ham beriladi. Bu degani akalar, metabologlar narxi endi suv tekin narxlarda agroservis do'konida tarqatilmoqda. Hozir sizlarga qisqa ma'lumotini berib, narx navosi bilan tanishtiraman. Kimga qiziq bo'lsa, videoga like bosib, komment omad deb ekrandagi nomerga telefon qiling va kelganingizda narxlarini bu hozir aytib o'tiladigan narxlardan tushirib arzon qilib beramiz. Bo'lmasa, metabologlarni tanishtirishni boshlaymiz. Birinchi bo'lib akalar, mashina balonligidan tanishtiradigan bo'lsak, bu mashina balonlar bilan jihozlangan metabologimiz hozir kunda eng trenddagi Taki firmani Italiya texnologiya asosida ishlab chiqarilgan metabologi, 7 oz kuchli 170 motorlari bilan jihozlangan, e'tibor beringlar, yonida moy datchiklarigacha bor. Yurishlari zavodni orqali yarimta tortganinglarda zavod deb olib ishlab beradi. Reduktorlari ham ko'pchilik akalarimiz bittada biladi. Sifat tomonlama ham, quvvat tomonlama ham hamda kattalik jihatidan ham juda ham katta yaxshi reduktorlar qo'yilgan bu Taki metabologimizga akalar. Xo'p, undan tashqari ko'p maqtashda ham kerak yo'q. Boshqa 7 oz kuchli metabologlarimizni ko'rishlar mumkin. Oddiy 4 ga 10, 4 ga 8 balonlari bilan jihozlangan bu metabologimizda shunaqa katta mashina balonlari bilan jihozlab qo'yilgan, aravada yuk tortadigan bo'lsa ham yer ichida ham juda ham baquvvat ishlab beradi. Turishlarini qaranglar akalar, juda ham zo'r. Boshqa 7 oz kuchli metabologlardan buni farqi, baklari ham juda ham katta, e'tibor beringlar. Qolganlarki 3 litrli baklar bilan jihozlangan, buniki bo'ladigan bo'lsa 4-5 litr sig'adigan katta bak, vozliqlari ham katta qilib ishlab qo'yilgan. Xullas, maqtashga juda ham arzigulik hamda sifati ham juda ham zo'r metabolog. Narxi ukam deganlar uchun narxi komplektatsiyasiga e'tibor beringlar. Mana shunaqa 4 qatordan 8 qator frezasi ichida bor. Undan tashqari yonida 2 ta mana bunaqa barabanlari, undan tashqari ichida dokumenti, tormozi, kuluch va mana shunaqa bitta shurpovor nabor tekinga qo'shib berilish imkoniyati, undan tashqari narxi atigi 4 million so'm evaziga hozir sanab o'tgan hamma narsasini bilan komplekt olib ketish imkoniyati. Videoga like tugmasini bosib keladigan bo'lsangiz, kelganingizda hozir aytilib o'tilgan narxdan ham tushirib beraman. Xo'p, undan tashqari ukam bizga 7 oz kuchlikda arzonrog'idan ko'rsatgan deganlar uchun e'tibor beringlar. Rato Tiller firmasini metabologi atrofda hozir 3 million 500 3 million 600 ming so'mgacha sotilayotgan Rato Tiller firmani 7 oz kuchlik metabologi agroservis do'konida 3 million 100 ming so'mdan tarqatilmoqda akalar. E'tibor beringlar, motorlari 170 motorlari bilan jihozlangan 7 oz kuchli metabolog, sifatlari ham qo'ldan kelganicha yaxshi ishlab beradi. Undan tashqari narx tomonlama juda ham arzon akalar. 3 million 100 ming so'm bonus sifatida shurpovorlargacha qo'shib beriladi akalar. Xo'p, undan tashqari komplektda freza, mreza, tormoz, dokument, kulish, shularni ham qo'shib beramiz arzonchiroq metabolog so'ragan akalarimiz uchun. Ukam, menga narxi arzonligi qiziq emas. Menga sifati eng zo'ri bo'lsin deganlar uchun har doim Taki hamda TEHA metabologlarimizni tavsiya qilib kelganmiz, chunki Taki hamda TEHA metabologlarimiz metabologlar ichida eng zo'ri hamda sifatlari juda ham zo'r bo'lgan Germaniya texnologiya asosida ishlab chiqarilgan metabologlar. Bu ikkala metabologimizni reduktorlari juda ham katta hamda sifatli reduktordan qo'yilgan bo'ladi. Ishlashlari juda ham zo'r hamda quvvatlari ham shuni o'ziga yarasha bo'ladi. Xo'p,
komplektda akalar e'tibor beringlar. 4 qator, 3 qatordan 6 qator bunda freza. Oldi tomonida zavodnoylari bilan jihozlangan. Undan tashqari orqasida tormozi, ichida dokumenti, kluch, pulichlari, undan tashqari hozir ko'rsatib o'tgan sho'rpavor naborimni xarid qilish imkoniyati, hozir sanab o'tgan hamma instrumenti bilan buni ham narxini 4 million so'mdan tushirib, kamaytirib, arzon va optim narxlarda qilib beramiz. Faqatgina videoga like tugmasini bosib kelish esingizdan chiqmasin. Xo'p, undan tashqari ukam bizga faralisi qiziq deganlar uchun farali metabologimizdan ham kelgan Alfa Grand firmani akalar e'tibor beringlar. Bu ham 7-6 kuchli modeli oldi tomonida faralari bilan jihozlangan, sifatlari qo'ldan kelgancha yaxshi qilib ishlab qo'yilgan, yurishlari zavodni orqali yarimta tortganlarda zavod et oladi. Bunimizni narxiga keladigan bo'lsak, narxi 4 million 100 000 so'm. Kimga qiziq bo'lsa, ekranda pastida nomerlarimizni qoldiryapmiz. Bemalol aloqaga chiqsalaring, kelganinglarda narxini arzon va optim narxlarda qilib beramiz. Aytib o'tganimdek, tekinga sho'rpavor olish imkoniyatini qo'ldan chiqarmang. Videoga like deb bosing. Videoni oxirigacha ko'rgan bo'lsangiz, siz bu sho'rpavorni yutib olish imkoniyatini qo'lga kiritdingiz. Bemalol keling, tekinga mana shunaqa sho'rpavordan olib keting. E'tiboringiz uchun rahmat. Jonlaring sog' bo'lsin akalar.